Assalomu alaykum, hurmatli komissiya a'zolari, hurmatli tinglovchilar. Demak, bugungi mavzuning nomi O'zbekiston Respublikasini yanada rivojlantirish bo'yicha 2017-2021 yillarga mo'ljallangan harakatlar strategiyasi asosida mamlakatda amalga oshirilgan islohotlarni mazmun mohiyati deb nomlanadi. Demak, strategiyani qabul qilinishdan ko'zlangan asosiy maqsad birinchidan O'zbekistonni har tomonlama taraqqiy etgan dunyoning ilg'or davlatlari demak qatoriga qo'shish hamda demokratik davlatlar deb hisoblangan mamlakatlar safidan joy olishini ta'minlash. Uchinchisi jahon maydonida munosib demak o'rin egallashini ta'minlash. Harakatlar strategiyasi demak 5 ta asosiy katta yo'nalishni o'z ichiga qamrab oladi. Demak, ulardan birinchisi davlat va jamiyat qurilishini takomillashtirish deb nomlangan birinchi yo'nalish. Demak, bunda demokratik islohotlarni chuqurlashtirish va mamlakatni modernizatsiya qilishda parlament hamda siyosiy partiyalarning rolini yanada kuchaytirish, davlat boshqaruv tizimini isloh qilish, davlat xizmatining tashkiliy huquqiy asoslarini rivojlantirish, elektron hukumat tizimini demak takomillashtirish, davlat xizmatlari sifati va samarasini oshirish, jamoatchilik nazorati mexanizmlarini amalda tatbiq etish, fuqarolik jamiyati institutlari hamda ommaviy axborot vositalari rolini demak kuchaytirish nazarda tutilgan. Endi dunyoning o'sha rivojlangan mamlakatlari tarixiga agar e'tibor qaratadigan bo'lsak, har bitta davlatni o'zini rivojlanishini iqtisodiy ijtimoiy jihatdan qo'llab-quvvatlaydigan normalar majmuasidan iborat bo'lgan yo'llari mavjudligiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Endi strategiya bu Amerika tarixida o'sha manbalarda keltirilishi, demak, harbiy sohada qo'llanilgan, keyinchalik iqtisodiyotga demak bu tushuncha ko'chgan va bugungi kunda o'sha harakatlar strategiyasi aniq mo'ljalga asoslangan, demak, faoliyat tizimi degan ma'noda ishlatilyapti. Bizda ham o'sha harakatlar strategiyasi 5 yillik demak dasturi va shu dastur asosida qilinishi kerak bo'lgan demak ishlar. Birinchi yo'nalishda amalga oshirilishi kerak bo'lgan demak ishlar mana shulardan iborat. Ikkinchi demak harakatlar strategiyasidagi yo'nalish qonun ustuvorligini ta'minlash va sud huquq tizimini yanada isloh qilish deb nomlanadi. Bunda sud hokimiyatini demak mustaqilligini va fuqarolarning huquq va erkinliklarini ishonchli himoya qilish kafolatlarini mustahkamlash, huquqbuzarliklarni oldini olish samaradorligini kuchaytirish, sudlarni chinakam adolat qo'rg'oniga aylantirish, yuridik yordam va huquqiy xizmatlar sifatini tubdan yaxshilash, sud huquq tizimini yangi yo'nalishdagi islohotlarni amalga oshirish chora-tadbirlarini demak belgilashdan iborat. Harakatlar strategiyasidagi demak 3-chi yo'nalish iqtisodiyotni yanada rivojlantirish va liberallashtirish deb nomlanadi. Bu milliy valyuta va narxni barqarorligini ta'minlash, valyutani tartibga solish, O'zbekistonga xorij investitsiyalarini keng jalb qilish, yetakchi xalqaro va chet el moliyaviy institutlari bilan aloqalarni kengaytirish, eksportga mo'ljallangan tovarlar ishlab chiqarishga zamonaviy texnologiyalarni joriy etish, mamlakatni xalqaro reyting va indekslardagi demak o'rnini yuksaltirish, mamlakat iqtisodini jadal rivojlantirish bo'yicha tegishli vazifalarni amalga oshirish chora-tadbirlari asosiy demak yo'nalishning mohiyati sifatida aytib o'tish mumkin. Demak, harakatlar strategiyasidagi 4-chi yo'nalish bu ijtimoiy sohani rivojlantirish deb nomlanadi. Bunda yoshlar bandligi masalasi, fuqarolarni ijtimoiy himoya qilish va salomatligini saqlash, fan, ta'lim, madaniyat va sport sohalarini rivojlantirish, yo'l transport, muhandislik, kommunikatsiya hamda ijtimoiy infratuzilmani rivojlantirish chora-tadbirlarini amalga oshirish demak maqsad qilib qo'yilgan. Harakatlar strategiyasidagi demak 5-chi katta yo'nalish bu xavfsizlik, millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglikni ta'minlash, chuqur o'ylangan, o'zaro manfaatli va amaliy ruhdagi tashqi siyosat yuritish deb nomlanadi. Bunda davlatning mustaqilligini, hududiy yaxlitligini himoya qilishga oid chora-tadbirlar ro'yobga chiqarish, Orol o'sha fojiasi bilan bog'liq bo'lgan, demak, holatni yumshatish,
Dunyoning barcha davlatlari, ayniqsa birinchi navbatda qo'shni davlatlar bilan o'zaro teng manfaatlarga asoslangan do'stona aloqalarni va mustahkam hamkorlikni demak yo'lga qo'yish va shuni oqibatida tinchlikparvar siyosatga tayangan chora-tadbirlarni amalga oshirish asosiy vazifa qilib belgilangan. Endi harakatlar strategiyasi bu 5 bosqich har bir yilga beriladigan nomdan kelib chiqib qabul qilinadi. Davlat dasturi asosida demak belgilangan o'sha vazifalar amalda tatbiq qilinadi amaliyotga. Endi O'zbekiston Respublikasi boshchiligida harakatlar strategiyasini amalga oshirish bo'yicha milliy komissiya ham tuzilgan. Bundan tashqari har bitta yo'nalish bo'yicha alohida komissiya demak o'zini faoliyatini olib boradi. Demak, harakatlar strategiyasi bo'yicha so'nggi 5 yilda demak amalga oshirilgan ishlar jarayoni bu 2017 yilda xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili davlat dasturi asosida amalga oshirilgan. 2018 yilda faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili davlat dasturi asosida amalga oshirilgan. 2019 yilda faol investitsiyalar va ijtimoiy rivojlanish yili davlat dasturi asosida 2020 yilda ilm ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili davlat dasturi asosida va 2021 yil yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash davlat dasturi asosida belgilangan chora-tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Endi 2017 yil davlat dasturida ko'zlangan maqsad va vazifalar shundan iboratki, bu xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili davlat dasturini tasdiqlash to'g'risidagi PF 4947-son farmon bilan demak imzolangan hamda davlat dasturi tadbirlarini amalga oshirish uchun 37.687.8 milliard so'm miqdorda demak moliyaviy holat belgilangan. Dastur jami 320 banddan iborat. Demak, birinchi yo'nalishga 53 band, ikkinchi yo'nalishga 63 band, uchinchi yo'nalishga 77 band, to'rtinchi yo'nalishga 99 band va beshinchi yo'nalishga demak 28 band ajratilgan. 2017 yilgi davlat dasturi doirasida quyidagi demak natijalarga erishilgan. Bu birinchisi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining xalq qabulxonalari va virtual qabulxonasi fuqarolarning murojaatlari bilan ishlashni o'ziga xos demokratik institut sifatida amalda namoyon bo'lganligi va 1.5 milliondan ziyod fuqaroni aynan mana shu institut tizimida qabulxonalarga murojaat qilganligi, yurtimizda yashab kelayotgan fuqaroligi bo'lmagan 1100 ziyod shaxsga O'zbekiston Respublikasi fuqaroligi berilganligi, qisqa muddat ichida 161 yirik sanoat obyektini ishga tushganligi, demak, barqaror iqtisodiy o'sish sur'atlari 5.5% ni tashkil etib, eksport hajmi qariyb 15% ga ko'payganligi, milliy valyutani erkin konvertatsiya qilish ni amaliyoti joriy qilinganligi, 12 erkin iqtisodiy zona va 45 sanoat zonasi faoliyati yo'lga qo'yilganligi hamda Orol bo'yida ekologik vaziyatni yaxshilash yuzasidan aniq choralar demak ko'rilishi oqibatida Moliya vazirligi huzurida Orol bo'yi mintaqasini rivojlantirish jamg'armasi tuzilib, unga 200 milliard so'mdan ortiq mablag' yo'naltirilganligi bilan demak izohlash mumkin. Endi 2018 yilgi davlat dasturida ko'zlangan asosiy maqsad demak davlatimiz rahbari tomonidan 2018 yil 22 yanvarda faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili davlat dasturi tasdiqlash to'g'risidagi PF 5308 demak farmon bilan imzolandi hamda 11.239.2 milliard so'm demak moliyaviy holat belgilandi. Dasturni jami 231 bandni tashkil etadi. Bunda birinchi yo'nalishga 43 band, ikkinchi yo'nalishga 37 band, uchinchi yo'nalishga 58 band, to'rtinchi yo'nalishga 61 band hamda beshinchi yo'nalishga 32 band demak ajratildi. 2018 yilgi davlat dasturini demak oxirida erishilgan natijalarni shu narsa bilan asoslash mumkin. Birinchi navbatda pedagog xodimlarning ish haqqi so'nggi 10 yilda birinchi marta 50% ga ko'paytirildi. Aholining real umumiy daromadlari 2017 yilga nisbatan 12% ga oshdi.
Har bir oila tadbirkor, yoshlar kelajagimiz kabi dasturlar doirasida 2 trillion so'mga yaqin mablag' ajratilib, joylarda 2600 dan ortiq biznes loyihalar amalga oshirildi. Qurilish va obodonlashtirish ishlariga 3 trillion so'm mablag' yo'naltirildi. Natijada 416 ta qishloq yangicha demak qiyofaga kirdi. 18 ta davlatlar aro rasmiy tashriflar amalga oshirildi va 52 milliard dollarlik 1080 ta loyiha bo'yicha kelishuvlar amalga oshirildi. Chet el investitsiyalari hisobidan qiymati 23 milliard dollarlik 456 ta loyiha amalga oshirildi. Mudofaa doktrinasi qabul qilindi. Qurolli kuchlar tarkibidagi barcha qo'shin turlarini tuzumlov vazifalari qayta ko'rib chiqildi. Armiya va xalq birligini ta'minlash maqsadida barcha hududlarda harbiy ma'muriy sektorlar tashkil etildi. Endi 2019-yilgi davlat dasturi davlatimiz rahbari tomonidan 2019-yil 17-yanvarda faol investitsiyalar va ijtimoiy rivojlanish yili davlat dasturini tasdiqlash to'g'risidagi PF 5635 son farmoni bilan imzolandi. Demak, yil davomida tadbirlarni amalga oshirish uchun jami 8615 million AQSh dollari, demak, sarmoya jalb qilindi. Dastur jami 274 banddan iborat bo'lib, birinchi, demak, yo'nalishga 34 band, ikkinchi yo'nalishga 15 ta band, uchinchi yo'nalishga 84 ta band, to'rtinchi yo'nalishga 100 ta band, beshinchi yo'nalishga demak 41 ta band ajratildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 17-yanvardagi PF 5635 son farmoniga muvofiq, birinchidan Prezident administratsiyasi, Vazirlar Mahkamasi mansabdor shaxslari, vazirlik va idoralar rahbarlari hamda O'zbekiston Respublikasini xorijdagi diplomatik vakolatxonalarini mamlakat hududiga biriktirish, ikkinchidan O'zbekiston Respublikasini xalqaro reytinglardagi va alohida tarkibiy indikatorlardagi o'rnini yaxshilash uchun mas'ul davlat organlari ro'yxati demak tasdiqlandi. 2019-yil davlat dasturi doirasida amalga oshirilgan ishlarning natijasini quyidagilar bilan demak belgilash mumkin. Birinchidan, xorijiy investitsiya to'g'ridan-to'g'ri 4.2 milliard dollarni tashkil etib, 18-yilga nisbatan 3.1 milliard dollarga yoki 3.7 baravarga demak o'sdi. Investitsiyalarning yalpi ichki mahsulotdagi ulushi 37% ni tashkil etdi. O'zbekiston ilk bor xalqaro kredit reytingini oldi va jahon moliya bozorida 1 milliard dollarlik obligatsiyalarni muvaffaqiyatli demak joylashtirdi. Sanoatni 12 ta yetakchi tarmoqda modernizatsiyalash va raqobatbardoshlikni kuchaytirish dasturlari jadal davom ettirildi. Natijada iqtisodiy o'sish 5.6% ni demak tashkil etdi. Yangi soliq siyosati doirasida ish haqiga soliq yuki 1.5 baravar kamaytirildi. Natijada, demak, rasmiy sektorda ishlayotganlar soni yil davomida 500 ming demak nafarga ko'paydi. 86 ta davlat fuqarolariga vizasiz va 57 ta davlat fuqarolariga soddalashtirilgan viza rejimi joriy etilish natijasida O'zbekistonga 6.7 million nafar, demak, mana shu yilda o'sha xorijlik sayyohlik qilganligini ko'rishimiz mumkin. Maktabgacha ta'limni rivojlantirish borasida boshlangan islohotlar tizimli ravishda demak davom ettirildi. 5722 ta davlat xususiy oilaviy bog'chalar demak tashkil etildi. Davolash faoliyati turlari 50 tadan 126 taga ko'paydi. Bir qancha imtiyozlar berilishi oqibatida 634 ta demak xususiy tibbiyot muassasalari tashkil etildi. 2020-yilgi davlat dasturida ko'zlangan maqsad va vazifalar bu davlatimiz rahbari tomonidan 2020-yil 2-martdagi ilm ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili davlat dasturini tasdiqlash to'g'risidagi PF 5953 son farmon bilan demak imzolandi. 2020-yilda davlat dasturi tadbirlarini amalga oshirishni jami xarajatlari 8171.4 million so'm tashkil etdi. Demak, jami o'sha dastur 284 ta banddan iborat. Bu birinchi yo'nalishga 38 ta band, ikkinchi yo'nalishga 22 ta band, uchinchi yo'nalishga 96 ta band, to'rtinchi yo'nalishga 84 ta band, beshinchi yo'nalishga demak 44 ta band belgilandi. 2020-yilgi demak davlat dasturi natijalari quyidagicha hisoblash mumkin. Birinchi navbatda demak bu pandemiya sharoitida Toshkent shahri va hududlarida barcha sharoitlarga ega bo'lgan 30 ming o'rinli davolash maskanini tashkil etilishi bilan
ko'rsatish mumkin. Ikkinchisi bu Mehr 3 operatsiyasi amalga oshirilib, Suriyadan 98 nafar fuqaro, asosan ayollar va bolalar o'z vatanlariga qaytarilganligi. 197 ta yirik, demak, minglab kichik va o'rta korxonalar hamda infratuzilma obyektlari barpo etilishi. Toshkent shahrida 2 ta yangi metro stansiyasi va ilk bor 18 kilometrlik yer usti metrosi foydalanishga topshirilishi. Meva, sabzavotchilik, g'allachilik, chorvachilik ham 500 ga yaqin klaster va kooperatsiyalar faoliyati yo'lga qo'yildi. Buning natijasida pandemiyani salbiy ta'siriga qaramasdan 1 milliard dollarlik meva sabzavot, demak, eksport qilindi. O'zbekiston ochiq ma'lumotlarini kuzatish xalqaro indeksida 125 pog'ona ko'tarilib 44-o'ringa, demak, chiqdi. Mamlakatimiz tarixida birinchi marta Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha kengashiga a'zo etib, demak, saylandi. O'zbekiston diniy erkinlik sohasidagi maxsus kuzatuvdagi davlatlar ro'yxatidan chiqarildi. Demak, 2020 yil davlat doirasida amalga oshirilgan ishlarni, demak, qisqacha shaklda mana shu tarzda, demak, xulosalash mumkin. Va 2021 yilgi davlat dasturida ko'zlangan maqsad, demak, prezidentimizni 2021 yil 3 fevralda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili davlat dasturini tasdiqlash to'g'risidagi PF 6155 farmon imzolandi. Demak, natijada 29.5 trillion so'm mablag' yo'naltirildi. Dastur 273 ta banddan iborat. Demak, birinchi yo'nalish 19 ta band, ikkinchi yo'nalish 18 ta band, uchinchi yo'nalish 113 ta band, 4-chi yo'nalish, demak, 93 ta band va 5-chi yo'nalish 30 ta bandni o'z ichiga oladi. 2021 yilgi davlat dasturida quyidagi, demak, quyidagilar nazarda tutilishi belgilandi. Birinchisi, koronavirus pandemiyasi sharoitida tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash choralarini davom ettirish. Yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ijtimoiy muhofazaga muhtoj talabalarni himoya qilish tizimini takomillashtirish, ijtimoiy adolat tamoyilini ta'minlash, respublikada talab yuqori bo'lgan kasblar bo'yicha iqtidorli mutaxassislarni nufuzli xorijiy ta'lim, ilmiy va boshqa muassasalarda tayyorlashning samaradorligini, demak, tubdan oshirish va aholi salomatligini mustahkamlash, ijtimoiy, demak, himoyani yanada kuchaytirish, pensiya va nafaqa tayinlashda fuqarolar uchun yanada qulay bo'lgan sharoitlar va imkoniyatlarni, demak, yaratish bilan belgilandi. 2021 yilgi davlat dasturida, demak, nazarda tutilgan jihatlardan yana biri bu pensiya va nafaqalar to'g'ri tayinlanishi hamda to'lanishi bo'yicha tekshirishlar natijasida aniqlangan ortiqcha to'lov summasini 2021 yil 1 fevral holatiga bo'lgan qarzdorligi hisobidan chiqarish va iqtisodiyotni rivojlantirish, shu jumladan kambag'allikni qisqartirish va uzoq muddatli barqaror iqtisodiy o'sish poydevorini, demak, yaratish, elektr energiyasi va tabiiy gaz ta'minotida monopoliyani bekor qilib, bozor munosabatlarini shakllantirish va shu kabi boshqa belgilangan vazifalarni bajarish, shubhasiz, xalq farovonligiga xizmat qilishi belgilab qo'yildi. Endi xulosa sifatida aytish mumkin, har bir, demak, yilga nom berilishi va shu yilni dasturini qabul qilinishi, dasturda yilda bajarilishi kerak bo'ladigan vazifalarni aniq qilib belgilab olinishi va yil yakunida Oliy Majlisga qilgan davlatimiz rahbarining murojaatnomasida yil yakunlari va har bir keladigan yangi yilni rejalari va unga yo'naltiriladigan, demak, sarmoya hisob-kitoblari amalga oshirib borilyapti. Demak, harakatlar strategiyasidan ko'zlangan asosiy maqsad birinchi navbatda inson manfaatlariga yo'naltirilgan, xalq manfaatlari, xalqni dardi, demak, o'sha ijtimoiy sohadagi muammolar, bugun xalqni qiynayotgan, demak, og'ir muammolarni, yechim yo'llarini ko'rsatish va jamiyatni barqarorligini, iqtisodiy o'sish sur'atlarini yanada tezlashtirishdan iborat. Asosiy, demak, aytilishi kerak bo'lgan fikrlar mana shulardan iborat. E'tiborlaringiz uchun rahmat.